Ama xam ki salom akela sila bilan yana xardong de zero akela bugun videomizda sila bilan yana xardong de Brawl Stars o'ynashni davom etamiz. Bugun videomizda sila bilan Brawl Stars yangi challenge, ya'ni bez bank o'ynash. Banka nimaligini bilsangiz kerak, yashiklarda turadi. Jonni ko'paytirib beradi, urun shularni. Kelinglar jin uchun. Bez banka bo'lsa sal kuchliroq odam olish kerak. Frank mayo. Kelinglar bez banka challenge kimdan boshlasak bo'ladi? Frank, davay. Bez banka degan o'sha yashil narsalar olmaslik kerak. Xo'p, akalar. Video boshlanishidan oldin nima deb o'tmoqchiman? Kanalimizga obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Like bosib, kommentariyalarga izohingizni yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Aktiv ko'rsatib, chunki kanalimiz 600 ta obunachiga qarab ketyapti. Kelinglar tezroq 600 ta obunachi qilamiz. Mani tug'ilgan kunimgacha 600 ta obunachi qilib bersanglar, vabshe zo'r bo'lardi. Mani tug'ilgan kunim 5-dekabrda. O'ylaymanki 600 ta obunachi yig'ib berasizlar. Biz videoni boshlaymiz. Ketdi o'ynagani. Bez banka manimcha yaqin bo'lmasa kerak. Bez ultadan ko'ra. Bez ulta kechagi videomizda bez ulta challenge'imizda mana uje banka turibdi, ochib yuborishimga ozgina qoldi. Bez ulta challenge'imizda sal qoldi ulta ishlatib yuborishimga. Qiyin bo'ldi. Bu yerda bez banka balki kemayli mortiski ke o'rtoq bo'lamiz ke. Hazillashma qara. I am a Christian of the night. O'rtog'imiz Mortisni himoya qilamiz. Hop. Bu challenge ma'nosi nimada? Kela bez banka borib top 1 yoki hatto bir plusga kirish. Kechigi xuddi bez ulta challenge o'xshab, bez ulta plusga kirish bo'ladi. Endi bunda bez banka hatto bir plusga kirish. Bu challenge-lar ma'nosi shunda. Buyoqki men turibsan, voy xarosh. Ke o'rta bo'laylik, o'rta. O'rta. Bo'ldi, juda hozir kelib bizani debit qilishsa ham biz bar top 1 bo'lamiz, chunki top 1 ni men plusga kiramiz. Chunki bar juda 4 ta odam qoldi. Bu tulti ishlatish mumkin, lekin mani dabit qoldi. Zato plusga kirdik. Plus 5 okeli. Normalni ketdi yana. Hop. Har bir qadamda nima deydi? Ma. Yo'qol. Voy ovardim. Voy, bo'ldi yutqizdim. Bu katkada уже yutqizdim hisob akalar. Bu katkani hisobga olmanglar. Plusga kirsam ham yutqizgan hisobman. Men o'ylanim, uzoqda turibman, hozir olinmaydi deb. Voy. Hop. Nima qilamiz endi? Akalar, o'zingizlarda qalay? O'zingizlarda hammasi yaxshimi? Nima bo'ldi? Nima gap? Nima so'z? Voy, Krisi. Ma. Yo'qol hamma. Krisi ikkitasini olib qochib ketganini qaranglar. Keyin bitta savol, nimaga kanalimizda aktiv juda ham past? Ahayt, buyoqqa. Mortisdan ko'p hazillashyapsan. Vay, 14 ta HP. Qana qilib savol? Okay, aksiz juda past. Nimaki, podpishik juda sekin ko'tarilyapti kanalimizda. Endi to'g'ri, balki o'zimda ham gap bordir, chunki video kam chiqaryapman. Endi baribir ham endi iloji boricha har kun video chiqarishga harakat qilamiz. Sizlar obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi, akalar. Hop. Undan oldingi katkada barib yutqizdik hisob. Ke o'rta. O'rta bo'lamiz, o'rta. Voy tup, voy. Men o'rta bo'lmoqchiman, jinni. Buyoqqa kelgansan? Dinamay, o'rta, dinamay, o'rta. Men urush niyatim yo'q. Men bular hammasi men bilan urushmoqchi. Men naprot o'rta bo'lib, teamitsa qilib, birga top 1 olmoqchiman. Xarrush. Yangi banka mumkin emas. O'rta bo'laylik. Ma'lumsin, bilasan, dinamik.
Ben bıttı yaman ya. Vay o kele. Vay. İki ton ondan kısa bir kelası. Yani minus iki. Hop. O kele ki yani Brawl Stars'a yani kanaka challenge ile kılışımı kovlar dili. Bunu komentarı yazıp izok ile kovdur ile. O'shanga qarab mana videoni chiqaraman. O'rta bo'linglik, kalet iltimos o'rta. Man senga tegmayman. Nima bular hammasi manga ana qotdi. Agar men hozir bankalarni olishim mumkin bo'lganda-chi? Shu yuvib ketarniysan. Hazillashyapsan? Yo'qol. Voy! Voy internetingi sani internet qotdimi yutqizdim hozir. Anu kim? Ey, tupandra ki orta bo'lili. Odam yo'q. Yo'q. Хорошо, все будет хорошо. Мам, ты кита халявный банка трупта, лики мау мимо. Мягкий сан, брок. Уи! Орто боли ли, эль примо, орто. Сан ла хазыла шо салам, а? Ма. Ой. Амайлы. El primul judecă ce jurată. Ah, Frank, m-am năcă bolga să n-ai lan trei, bai lan trei urgen. Ce o kel vacht utade. Frank, și nu știu mai. Lekin cop urmă mai la da gear. Ulta să te ipo să kim gădur. Hoza da bici cuvaran, nu știu el primul. Judecă ce s-a răcat lan. Mana, care el, masala urade. Tuhtab urade. Au, uiaca, biaca, coci kit, bie malol. Mama, vapsi, mama. Am, cel ton, nu știu. Vay. Frank manga shunisi yoqmaydi, umuman yoqmaydi. O'zi necha minus bo'lib ketdi. Повторите вход. Video o'tdi. Wi-Fi-imiz o'chdi, boshidan yondi. Hop. Подключение к серверу. 42. 68. Енді 68 шумчы минус бопты деп ойламайлы. 568 кечі көтаруының өзі бар бі. Әр қанчада дұр. Кубок минус боп тұрады. Ошына қа болды дұманды. Аны кем кеу аткен? 5000 аны қалай. Оған түріпті. Ana man qo'rqmayman chiqqani. O'rta, men o'rta bo'lish niyatidaman. Men hamma mendan qochasan. Ana ol. Ol, ma, senga hammasi shular. Men bilan o'rta bo'lsanglar bo'ldi. Men bunga ochib beraman, bu meni otib o'tdi. Eh, hayot. Men faqat o'rta bo'lmoqchiman. Yomon niyat yo'q. Men ham mendan qochasan. O'zingdan ko'r. Ah, ulgurmadi. Ol, menga kerak emas. Nima hammasi? Yana shu. Bende ham ember bo'lsa zo'r bo'lardi. Hop. Уже 10 минут bo'pti. Yana bitta katta o'ynasa yetadi akalar bugunga. Endi
oricine asiladigan unutaman, telefonumu joyiga qo'tdaman, endi dash uncha o'yinlarni ham ko'tarmaydi, telefonni bitta Brawl Stars'dan boshqa o'yin yo'q. Endi bir kun bizga ham xudo xohlasa yangi telefon olganimizda zo'r o'yinlar chiqadi. Mortiske o'rta bo'lamiz ki, ma olsangi shu ol. Rahmat bratella. Mana ham sanga ol. Men bilan o'rta bo'lganingga men bankalarni ochib beraveraman. Menga banka mumkin emas chunki. Mumkin emas deb olish mumkin emas. Ana yur. O tupo yur mana ham bitta banka bor. Ol. O'rta bo'lsanglar bo'ldi. Oy, otishotdi menga. Prizrichniy. Ehtiyot, voy. Ikkala tomondan vaydali mayliq chiqsi yo'q. Frankda barib qiyin. Men o'ylardim hozir yutib tashlayman, qiyin ekan Frankda. 2 5 marta plusga kirdi, undan ko'proq minus o'tib ketdi o'kala. Opa kala, sizlarga video yoqdi degan umiddaman. Agar shunaqa bo'lsa like bosib obuna bo'lib tashlashni unutmaysizlar degan umiddaman. Sizlar bilan zero bo'ldi. Kelinglar tug'ilgan kunimgacha 600 ta obuna yig'ishga harakat qilamiz. Hozir bizda 558 ta. Men har kun video chiqaraman, sizlar obuna bo'lib poddershka qilsanglar bo'ldi. Okala, sizlardan boshqa hech nima kerak emas. Sizlar bilan zero bo'ldi. Okala, hammaga ko'rishguncha xayr. Ertaga ham yangi videolarni kutib qolinglar. Xayr. Video to'xtamadi? Xayr.